Bugungi videoda, do'stlar, har kurda 100 kun yashab qolish videosini yana safar chiqaramiz. Bugungi kunda Tarajoskan skinimiz kerak. Mana bu skinni ko'ryapsizlarmi? Shuni eng zo'r skinlarga olib borishimiz kerak bugungi videoda, do'stlar. Kanalga obuna, like bosgan bo'lsangiz, qani ketdi, do'stlar. Do'stlar, boshladik, qani ketdi. Har kurda 100 kun yashab qolish videosini yana safar chiqaraman. Agar 100 kun bo'lmasa ham 50 kun bo'ladi, do'stlar. Mana buni olamiz, olamiz. Olin, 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 olin. Hoppa. Bitta sakrab olamiz, ikkinchisini ham olish kerak. Obunachilar, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Agar obuna bo'lishni unutgan bo'lsangiz, просто ketdi. Shunday bitta qilib yasa, shunday darajani qanday qilib ketyapman, qanaqa narsalar bor ekan, darajani tekincha oshiramiz. Darajadan qanaqa qilib ko'p daraja oshiradi deganlarga yo'q, do'stlar, do'stlar, bu dunyoda bir marta o'ynab ko'rdim. Ayni bir Nether portal bor. Bir kerak oluvdim, do'stlar, o'lib qoldim. Nether portali qurib qo'ygan ekan, do'stlar. Ani mob qidirib olg'a. Fu, shunchayam tovuq bo'ladimi? Tovuq ferma bu, tovuq ferma. Daraja oshyapti. Do'stlar, daraja oshyapti. Qanaqa skin berar ekan? Do'stlar, ana cho'chqani olib ko'ramiz. Qani, qani. Qani. Oz qoldi, do'stlar. Oshgan sari oshadi, do'stlar. Hozir bir sekundga, do'stlar, qanday skinga o'zgartigiga ko'raylik, qani. Do'stlar, voy! Men o'zimni skinim-ku, do'stlar. Bunda ko'plab videolar chiqarganman, short videolar. Bu skinni beradi deb o'ylamagandim, do'stlar. Bo'ldi, yana bir marta yana oshirib ko'ramiz darajani. Bo'ldi, ketdi, do'stlar. Daraja juda Kaller Craft mening nomim. Do'stlar, men Keller Craftman. Keller, do'stlar, Keller Craft. Keller Craft YouTube kanaliga obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana bu molni o'ldirib, yana darajaga erishib hozir. Qani, menga daraja kerak. Men darajani sevaman, menga daraja yoqadi. Do'stlar, ikkinchi darajaga chiqdik. Dahshat skin bersa ya, do'stlar. Zombilarni o'ldirib dahshat daraja yig'amiz, do'stlar. Do'stlar, mening eng zo'r maqsadim bu eng boy skin, ya'ni Mister Beast skini. Bunda bir o'ynab ko'rdim. Eng oxirgi zo'r skin bu Mister Beast skinini olamiz oxirida. Herobrine skinlari ham bor. Herobrine skinlarini ham olamiz hali, do'stlar. Hozir bundan keyin maksimal skinlarga o'tamiz. Bu hozir o'zinidagi skinlardan qo'yib beryapti bizga. Keyin esa shunday kuchli skinlar paydo bo'la boshlaydi, do'stlar. Do'stlar, bu videoni uzoq cho'zmasligi uchun tezroq daraja to'plashimiz kerak, do'stlar. Mana tovuqmi, cho'chqami, farqi yo'q. Bunday qilib yana bitta uramiz. Ikkinchi darajaga ham chiqsa qoldi, do'stlar. Videoni ko'rib, kanalga obuna bo'lmay o'tiribsizmi, do'stlar? Obuna, obuna, do'stlar, ikkinchi daraja. Do'stlar, qanday skin bergan ko'raylik, qani. Qani, bu skinni ko'rib hayron qolamiz, do'stlar. Yo-mayo, Dreamning skini, do'stlar. Bu qanaqa skin? Dreamning o'zgacha skinimi, do'stlar? E, e, e. O'ldirib qo'yadi hozir, qani qochamiz. Do'stlar, yo-mayo, Dreamning skinimi? Do'stlar, Dreamning skinimi? Voy, zoy bor. Bunaqa skinlarni o'ynamagandim, do'stlar. Yana chiqish kerak. O'ldirsak, u darajani tez ko'taryapti. Daraja o'sgan sari skinlar ham o'zgarib boradi, do'stlar. Yana bitta zombi bo'lsa, masala hal, yana Dreamning, do'stlar. Bu men bunchalik udir bo'ladi deb o'ylamagandim, do'stlar. Mana bu iflosni ham, mana bu ifloslarni ham o'ldiramiz. Voy, ifloslar. Voy, voy. Creeper portladi, darajasini olamiz. Hop, hop, hop. Hop, uchinchi daraja bo'ldi. Hozir qanaqa skin? Do'stlar, mana bu ertalab ham tushdi. Hozir kuchayib oldim, do'stlar. Bir o'lib qoldim. Bu muammoni to'g'irladik, lekin o'sha skinni berdi. Hozir o'sha skindan, o'sha skinni ko'rsatishdan oldin bo'ling. Qani, ketdi. Voy, do'stlar. Uy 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 uy. Do'stlar, lekin perfect skin. Do'stlar. Do'stlar, uy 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 uy. Bu videoni ikkinchi qismi chiqadi. Hali Mr. Beast skinniga yetib boramiz, do'stlar. Bu videoni tugashiga ham oz qoldi, yakunga ham yaqinlashib qoldik. Uy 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 uy. Do'stlar, birinchi darajaga chiqib qoldik. Boyagi skin berdi, do'stlar. Daraja bittasi boyagi skin berdi. Yana bitta skin, bitta. Voy, voy. Do'stlar, o'zi skinni berdi. Qanaqa skinligini bilsangiz, o'nlar ochilib qolardi. Hozir bu skinni ko'rsataman. 1 2 3. Obuna bo'ldingiz, like bosdingiz. Mana, do'stlar. Bunaqa skinlar qayerdan topyapti, do'stlar? Voy dod. Bu skinni eng zo'ri, do'stlar. Bu skinni o'zim ham o'ynasammi deb qoldim, do'stlar. Yana bitta skin olamiz, do'stlar. Video tugashiga ham oz qoldi. Video ham asta-asta tugatamiz, do'stlar. Yana bitta daraja olsak, masala hal, do'stlar. Ikkinchi video ham yakuniga yetib qoladi, do'stlar. Mana bulardan yo-mayo mob kerak bizga. Qanaqa mob bo'lsa ham. Do'stlar, video tugatishga menimcha yetib keldik, do'stlar. Videoni shu joyda tugatamiz, do'stlar. Yana chiqsa, bundan ham zo'r skinlarni olamiz. Eng zo'r skin bu Mr. Beast skini, do'stlar. Bundan ham zo'r skinlarga ega bo'lamiz. Shuning uchun qo'ng'iroqchani bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Do'stlar, kanalga obuna bo'ling. Qani, unda boshladik. Do'stlar, obuna bo'lgan bo'lsangiz, do'stlar, bundan ham zo'r skinlar paydo bo'ladi yaqinda. Ketdi. Xayr.